salom do'stlar kanalimga xush kelibsiz seranga borib hamma narsani aytib berish vaqti keldi feret seranni chaqirdi seran meni seran dema dedi bolalarni yo'q qilish juda oson haqiqiylik uchun kurasha oladigan quvonch dardini yo'qotganimizdan keyingina buni tushunasizmi bobomni oldiga borib seran homiladorligini aytsam sen homiladorsan bu mening arslon erim mening xotinim u yana bir orzusini amalga oshiradi seran haqiqatdan ham qo'rg'on sirlari yangi qismida feridni qo'llab quvvatlaydimi hammamiz shokdamiz feridning qilmishi uchun kechirim yo'q deydi videomizni o'tishdan oldin videomizga layk like bosishni unutmang zeran haqiqatdan ham felitni yana bir bor kechirishga tayyorlanmoqda biz hamma narsani bilib juda xotirjam bo'ldik bu yerda nima bo'layotganini intiqlik bilan kutayotgan odamlar bormi bormifelipning bolasi boshqa birovnikimi shuningdek inin bolasi boshqa birovdan ekanligini intiqlik bilan kutayotganlar har bir epizodda hammamizni yig'latgan yozuvchini o'rnimizdan turib olqishlaymiz biz hatto tushlikni ham sog'inamiz har doim va ko'pchilik bu serialni yaxshi ko'radi ko'pchilik aktyorlarni endi ko'ra olmayapmiz hech kim feritning qilgan ishini kechirish yo'q demaydi videomizga layk like bosishni ikkinchi treylerda hamma narsa aniqroq bo'ladi kanalimizga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' sağ, salomat bo'linglar